Aksatlar bilan jamoaga kelgan yakındagi 2-chi davra Bas Qurbonov, Nozim Isonov, shuningdek Zohid Abdullayev bosh hakam yoniga taklif etildi va qurra jarayonida ishtirok etyapti. Surat qoldiryapti. U hushtak chaldi, o'yinni OKMga boshladi. Mirjamol Qosimov to'pni himoya markaziga qoldirdi. To'xtaxo'jayev oldinga tashlab berdi. Qira futbolchilar qatorida qaydnomaga kiritildi. Ular ham ilk marta bugun maydonga tushishi mumkin. Ayniqsa bu yerda Rahmonov uchun qaydnomaga kiritilishi ham birinchi. Hozir to'g'ridan to'g'ri zarba, darvozabon qutqardi, keyingisi gol, hisob ochildi, lekin o'yindan tashqari holat qayd etilyapti. To'g'ridan to'g'ri zarba juda kuchli bo'ldi. Javohir Ilyosov xavfni bartaraf etdi. Ofsaydda turgan futbolchi to'pni darvozaga to'g'riladi. Hakam vaqtida bayrog'ini ko'tardi. Takror lavhani kutib qolamiz. Qarang, masofa uzoq edi, lekin zarba kuchli bo'ldi. Juda aniq bo'ldi. Mana bu yerda Odil Mirjamol Qosimov hujum, Yosif ichkarida pas, Datsi o'tkazib yubordi. Gadoyev ulgurdi, aldab o'tdi, pas berdi, zarba, darvoza. Mana o'sha hujum, e'tibor bering, bu yerda Datsi kech qolganligi va himoyachini a'lo darajada to'pni yopib, undan yashirganligiga ham urg'u berish kerak. Gadoyev zo'r o'ynadi. Qodir Mirzayev Mirzayev Qosimov bilan birga klubda ishlarini yuqori darajada yo'lga qo'ygan. Hozir gol! Hisob ochildi, do'stlar. Hisob ochildi. Nihoyat Nodir Abdurazzoqovni o'sha boshlang'ich tarkibda maydonga tushirilganligi qanchalik to'g'ri qaror ekanligi o'z tasdig'ini topyapti. Abdurazzoqov raqib darvozasini ishg'ol etib ketyapti. 2004-yil 20 yoshli Nodirbek Abdurazzoqov OKMKni hisobda oldinga olib chiqyapti. Mana Abdurazzoqov pas berdi, keyin to'pni egallab olib, Qiyosov ichkariga ko'tardi. Himoyachi ta'qibida turgan Datsi to'pni to'g'riladi Nodirbek Abdurazzoqovning oyog'iga. U esa darvozaga to'pni chiroyli tarzda tushirib qo'ydi. Mana shu tarzda darvozabon qaytara olmasdi. Masofa yaqin edi. Datsi lekin himoyachini yopib, to'pni Nodirbekka chiroyli tarzda to'xtatib berdi. Abdurazzoqov esa gol urdi. Hisob ko'ramiz. Bu yerda boshlang'ich ofsayd bormi yo'qmi deb to'p bosilayotganda menimcha Qiyos ofsayd emasdi, bitta chizgi turgandi. Ha, To'xtaxo'jayev zo'r pas, to'xtatmasdan Ahmadaliyev endi ichkariga zarba nomi. OKMK futbol klubi tarbiyalanuvchilari Qirg'izistonning O'sh shahrida o'tayotgan xalqaro musobaqada ishtirok etyapti va jamoa finalga chiqishga yaqin, yarim finalgacha yetib borgan. 6 noyabr. Gadoyev ichkariga to'p yetkazib berildi, Shohruh kirib bordi, ulgurdi, oshirdi, zarba, 2-0 mi? Yo'q. Hozir Metallurg himoyachilari hayron bo'lib qabul qilayotgan bo'lsa kerak. Mana qarang, oddiy vaziyatda to'pni darvozaga to'g'ri yo'llay olmadi. Bu Sentakuning xatosi. Shuning uchun aytayapman, hayron bo'lgan himoyachilar. Birinchi taym tugadi, Lutfulling hushtak chaldi. Mana u Brunol yotgan 23-chi turning ikkinchi taym. Ikkala jamoadan ham gollar kutamiz. Qadri futbol ishqibozlari Olmaliq Sayyiddin Mavlonov ketdi. Bittadan o'zgari Abdurazzoqov birinchi taymning 34-chi daqiqasida o'z nomiga gol yozib qo'ydi. Ikkinchi bo'limni Metallurg boshlab berdi va darhol hujumga o'tyapti. Ona formada o'ynayapti.
Paulus tang zonasida ham o'ynardi. Jarohatlar paytida himoyada zo'r o'ynab berdi. Qosimov shundan keyin himoyaga tushiryapti. Qiyosib kirib bordi. Pas berdi himoyachi qaytardi. O'tmadi to'p Datsiga. Hisob. Beriladi. Shahzod Nematjonov o'rniga Metallurg'da hozir hujum. Zarba! Tarozibon qaytardi. Gol! Metallurg hisobni tenglashtirdi do'stlar. Mana shunday derbi davom etadi. Metallurg gol uryapti raqib darvozasiga. Mana shunday kechyapti derbi kutilgandek. Uzatma juda ham ajoyib edi. Abror Toshqo'ziyev raqib darvozasini ishg'ol etib ketyapti bu orada do'stlar. Mana shunday davom etyapti Toshkent viloyati derbisi. E'tibor bering bu yerda. Mana O'rinboyevning zarbasi. To'pni Javohir Ilyosov qaytardi, lekin juda uzoqqa urib yubora olmadi. U qiyin edi, u shundoq ham qiyin vaziyatda qaytardi. Himoyachilar esa Abror Toshko'ziyevni bo'sh qoldirdi. Mana shu Metallurg tarkibida zaxiradan tushgan Daler Sharipov. Sharipov tez qo'shilib ketdi o'yinga. Hozir u kirib boryapti. Tojikistonlik futbolchi zarba berdi va ozgina qoldi. Metallurgga yutqazib qo'yish mumkin himoyada bunday bo'sh o'ynashda davom etsa do'stlar. Daler Sharipov. Sharipov ham juda yosh futbolchi. Qarang qanday chiqib zarba beryapti. 20 yosh. 1-1. Qosimov yana bir o'yinchi tayyorlayapti. Ixrorov tushadi. Bu arada birga bir vaziyat. Daler Sharipov jarima maydonchasiga kirib bordi. Golmi yo'q. Birga bir vaziyatdan foydalana olmayapti va ofsayd qolaversa bu yerda. Sharipov o'yindan tashqari holatda qolib ketgan ekan. Ali Abdurahmonov tushyapti. Ixrorov emas. Ali Abdurahmonov 11-chi raqamda o'ynagan. Datsi o'rniga. Oydi taksi uchinchi o'rniga joli devorni qanday joylashganligiga ham bog'liq ko'p narsa. Ha, joli devor to'g'ri joylashgan, to'p qaytdi va hozir hujum davom etdi. Metallurg darvozabon qaytardi. Yana bir urinish. Javohir o'z o'rnida dahshat derbi. Aytdi. Qoida buzmasdan to'pni Sarimsoqov olib qo'ydi. Lekin Metallurgning hujumi davom etyapti. Marko zarba berdi. Darvozabon ushlab oldi. Hali vaqt tugamadi. O'zi 96-chi daqiqa boshlandi, lekin aksariyat vaqt qo'shib bergan daqiqani deyarli barchasi VAR bilan suhbatlar. Ya'ni Metallurg ligada qolish uchun kurashyapti va bu yo'lda muhim bir ochkoni qo'lga kirityapti. O'tkazib bo'ldi.